Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakatuh. Kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Bugun sizlar bilan Zikr 009 avtomobilini ko'rib chiqamiz. Boshladim. Ushbu avtomobil 1 zaryadda 822 km masofa bosib o'tadi va uni ikkita dvigatel mavjud. Oldi va orqa, ya'ni bu 4VD degani. Oldida 200 kW, orqada ham 200 kW, ya'ni 272 ot kuchiga ega bo'lgan ikkita dvigateldan jihozlangan. Ushbu avtomobil 0 dan 100 gacha ro'parasi necha sekund edi? Ha, 4.5, ya'ni sportivniy kar hisoblasak ham bo'ladi. O'zi sizlar minivan, minivanning turiga kirgan taqdirda ham 4-5 sekundda 100 ga chiqa oladi. Ushbu avtomobilimizning umumiy ot kuchi hisoblanadigan bo'lsa 544 ot kuchiga ega. Ushbu avtomobilimiz endi Zikr 009 ning gabaritlarini aytib o'tib ketamiz. Uzunligi ro'parasi 5.2 metr, eniga 2 metr, balandligi esa 1.8 dan sal balandroq. Necha yo'q-yo'qi bo'ladi. Ushbu avtomobilimiz oldi ko'rinishlari tepalarda pavrot uchun ajratilgan va abmanka faralar, asosiy faralar pastki qismda joylashgan. Endi yana nima bor bizda? Balonlarimiz 19 razmin 255 ga. Tak, 255 ga 50 19 razmerli balonlar hisoblanadi. Opornli diskalar diska i undan tashqari 4 ta kolodkadan iborat barabanlar tormoz sistemasi to'rlisida ham bor. Ha, ABS sistema undan tashqari stabilizatsiyalari, amortizatsiyasi, hamma narsasi zo'r ishlab chiqarilgan, ya'ni yumshoq mashina desak ham bo'lardi. ABS sistemalarimiz ishlaydi. Undan tashqari aytdik, 4 ta kolodka bor. Bu siz katta razvonga chiqqaningizdan keyin bemalol to'xtab olishga ham, xavfsiz to'xtashga ham yordam beradi. Xo'p, dvorniklarimiz, elektron datchiklari bor, faralarimizda ham elektron datchiklari bor. Undan tashqari 360 kamera bor, sizni xavfsizligingizni ta'minlaydigan. 360 kameralarimizdan bu tarafta 3 ta, ya'ni 9 ta. I oldida 4 ta bilan hisoblaydigan bo'lsak, jami 13 ta kamera sizni xavfsizligingiz. Undan tashqari 2 ta salonda ham bor. Ya'ni haydovchini qanday holatda haydab ketayotganligini yo bironta xavfli vaziyat his qilsa, rulga signal ham berishi mumkin. Ushbu avtomobilimiz zarachik joylarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Tak, men buni sal qattiqroq bosishim kerak, adashmasam. Ha, bo'ldi, sal qattiqroq bosishimiz kerak. Bu yerdan uy sharoitida o'zgaruvchan tokdan zaryadlashingiz mumkin. 140 kWtlik, bunga 7 kWtlik zaryadchik ustroysi qo'shib beriladi va uni hisoblaydigan bo'lsak, mana masalan, 140 kWt 7 kWtga bo'lib yuborsak, 20 soatda uy sharoitida zaryadlashingiz mumkin. Ya'ni siz 822 km, ya'ni 0 dan hisoblayapman. 0 dan 822 km zaryad olishingiz uchun sizga ro'parasi 20 soat kerak. Ha, bu ko'p, ko'p, lekin siz buni xohlagan zaryadga nuqtasidan, ya'ni 20% mi, 50% mi, 80% mi farqi yo'q, uyda zaryadlashingiz bemalol mumkin.
Buni knopka bilan yopib qo'yishingiz mumkin. Endi sizlarga qiziq narsasini aytib o'tib ketamiz. Batareykasini, yangi avlod batareykasi o'zini batareykasini taqdim etyapti. Zikr qisqacha rolikini ham qo'yib ketamiz. Zikr представил тестирование новой батареи от Golden Battery. Батарею выдержали в 10% соленой воде в течение 2 суток. Нагревали до 1000 градусов в течение минуты. Держали в морозилке при минус 45 градусах в течение 8 часов. Таскали по камням и грязи и даже на тросе. После 4 первых тестов батарея сохранила свои исходные характеристики. Ее подключили к автомобилю, и он успешно поехал. Для завершения испытаний батарею проехали 22-тонным катком и сбросили с высоты 10 метров. Никаких происшествий, ни воспламенений, ни взрывов. Это действительно потрясающе. Энди, нечи пульге зарядки олады, ушба автомобиль бір, нулдан, 100% гетчі. Nolay 100% geçe 140 kilovat. Odatda uy sharoitimizda 250 so'm 1 kilovat zaryadkamiz. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 250 so'mni hisoblaganimizda 35 ming so'mga 0 dan to 100% geçe uy sharoitida zaryadlashingiz mumkin. Shuni 300 so'mdan deydigan bo'lsak ham, endi 42 ming so'm, maksimum 42 ming so'mga zaryad oladi. Ko'cha sharoitlarida eng qimmat yerimiz ham 2800 so'mni hisoblasak E'tibor bering, 0 dan 100 gacha qaytaraman, 0 dan 100 gacha 140 kilovat, 822 km yurasiz. Shunda 392 mingga ko'chada, stansiyada zaryadlaysiz. Bu 2800 so'mdan 1 kilovatni hisoblaganimizda. Batareykasi o'ta ham fiq, albatta uni qo'yamiz. 140 kilovat zaryadkaga sig'imga ega va ushbu avtomobilning yon ko'rinishlari mana shunday ko'rinishga ega. Eshiklar elektroprivod, albatta ichki salonni keyinroq to'xtalamiz. Kalit so'radi. 5 minut to'xtatasizlar. Bo'lib turadi shunaqa narsalar. Bo'ldi. Eshiklar, elektroprivod, signallarimiz. 4 ta bo'sh kabina va orqada esa yana 3 kishiga mo'ljallangan jami 7 kishilik minivan hisoblanadi. Sport minivan deymiz buni endi. Yana bitta touch bilan o'zi avtomatik ravishda yopiladi. Panoramalar bor, endi arqa tarafdagi 380ni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Hoppa. 380ni biroz qattiqroq bosar ekansizlar va biroz kutsangiz o'zi qayta ochib beradi sizga. 380 dagi turg'un tokda zaryadlashimiz 100 qanchaga edi? 170 kilovat tezlikgacha ko'tara oladi bu, berish tezligigacha amperlarni ham ancha mo'shni ishlangan i buni aytib o'tib ketamiz, qancha zaryadla oladi. Masalan, sizni 70 kilovatda bo'ladigan bo'lsa, 2 soat ichida zaryadlaydi. Stansiya 70 kilovat bo'ladigan bo'lsa, agar undan ro'y xushliroq 150 kilovatli bo'ladigan bo'lsa, 1 soatga ham yetkazmaydi bu zaryadkada. Tavsiyamiz 10%dan to 80%gacha zaryadlashni tavsiya qilamiz har qanday holatda. Baribir ham qo'rqmaydi o'zi asli bistri zaryadkalarda 0, lekin har ehtimolga qarshi 10%dan 80%gacha tavsiya savet deydi-yu. Shunga o'xshash narsa. Arqa taraflari Zikr X'imizni ko'rayotgan bo'lsangiz, orqada ham kamera, parktroniklar, bu yana aytib ketaylik, avtoparkovka, polosudorjeniya va undan tashqari adaptivni kruz kontrol hamma narsasi mavjud. Salonda har bitta fishkasini alohida tushuntirishga harakat qilamiz. Bagaj qismlarimiz rezinka bor. Mana shu yerda bossangiz, sal vahima. Rezinkada o'z avtomatikasi boshlanadi. Korobka, zaryadchik bor ekan. Da. Tak, bu nima edi? 532. Menimcha yo'q, bu polikami, shunga o'xshash narsa yo'q. Zaryadkasi bunoqa katta bo'lmaydi. 7 kilovatlik qo'shib beriladi. Orqa tarafi shunaqa keng va bundan keyin sizga qo'shimcha nimalar bor? Sambuferlar va undan tashqari power charge bor. Orqani pilosos qilganda anasa kerak bo'ladi orqaga. Mini pilososingiz bo'lsa agar va undan tashqari manaqa handlechalar. Ha, ajoyib. Necha kilogacha ekan? 3 kilogacha narsa olsangiz bo'lar ekan mana shu yetgacha. 3 kilogacha. Qanaqadir iziladigan, sinadigan narsangiz bo'lsa, bozorlik qilayotgan bo'lsangiz, endi bilmadim, toqqa chiqayotganda kerak bo'lib qoladi balkim. Shunaqa handlecha osib qo'yilgan ekan. Menimcha bunday mashinani egasi o'zi bozorlik qilib, bu mashinada qaytish, endi bilmadim. Hammada har xil. Xo'p. Knopka orqali yopiladi. Mashinamiz. Pastki qismda ham bor. Anaqasi birozgina joy, u yerda kluch bu narsalar turardi. U yerdan endi narsa borligi uchun ko'rsatmadim. Endi bu taraflarni ham olaylik. Endi signallarimizga o'tiramiz. Orqa signallardan boshlaymiz. Avvalo
Elektroprivod iki taraf ham, hamma tarafi koja nappi bilan jihozlangan. Bismillahirrahmanirrahim. Mana o'tirib oldik ham ichkariga. Endi biroz ichki holatlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Tepalari alkantar ishlangan, ko'k rangda, o'ta ham qulay va yana o'sha hop handlechalar. Bu sal 1 kilogacha ko'tarsa kerak. Yozib qo'ymabdi maksimum kilosini. Nu handle. Masalan, kiyimingiz ochib qo'ygani, nu bir ham kurtkangiz yoki paltoingiz bo'lsa, ajoyib qilib osib qo'ygani. Bu yerda kondyorlar mavjud. Kondyorlarni elektron tizimda boshqaramiz va u tizim mana bu yerda joylashgan. Ko'rdinglarmi? Shup, metal knopkasini bosamiz, chup. Barcha sistemalar shu yerdan boshqariladi. Oyoqlaringiz, atamanka va massaj, massaj daji mana bu yerda. Opa, massaj bor. Zo'r massaj. Xo'p, buni o'chirib qo'yamiz. Hop, massaj o'chdi. Xo'p, CD'ning xotirasi mavjud. M1, M2 toifasi holatida, ya'ni bu yerda o'tirgan odamga qanday holatda qulay bo'lsa, o'shunga bo'lishi mumkin. Ya'ni 2 kishi bemalol bitta CD'dan foydalanishi mumkin. Ya'ni qanaqa? Masalan, bir kun bu yerda men o'tiradigan bo'lsam, o'zimga qulay qilib olaman. Ukam kelib mendan o'tirmoqchi bo'lsa, unga boshqacharoq CD'dan yoqadi. Ya'ni boshqacha razmi, sal uklon pastrangan, atamankasi ko'tarilgan va u M2 toifasini bitta bossa, u ikkinchi CD'ning xotirasini esga soladi va CD'ni o'zi moslashib oladi. Endi sinalarni boshqarish sistemasi bor, biroz oldinga va orqaga. Xo'p. Arqaga o'tish perexodi ham shu yerda joylashgan. Obязательно buni knopkani bosganingizdan keyin orqa tarafidan xuddi shunaqa knopka bor. Bosganingizdan keyin sizga yo'l ochib beradi. Endi bu narsa agar odam bo'lsa, qanday holatga keladi desangiz, agar odam bo'lsa, orqadagi odam tushmoqchi bo'lib knopkani adashib bosib yorsa, sizni orqagacha va oldingacha borish kerak, bo'shatish kerak. Nu odam bo'lsa, yo'q, bu vazifa bajarilmaydi. Yoki yaqinlashib qolgan paytda o'zi avtomatik ravishda to'xtatadi. Xo'p, bizda yana nimalar? Atamankani ko'rsatamiz. Mana to'p. Tak. Ha, mana atamanka. Opa. Biroz orqaga surib olaman o'zim. Atamankani chiqaramiz. Atamankalar bor, atamankani tashi pastroq. O'zingizga qulay qilib yoki teparoq qilishingiz ham mumkin. Klimat kontrollerda shu yerda boshqarasiz, tepapas, abagrip, abdu hamma narsa shu yerdan boshqariladi. Xo'p, endi klimat kontrolni agar siz bu yerdan boshqarishni istamasangiz, mana bu soat qismida mana bunday narsalar bor. Klimat kontrol gradusi, tezligi, masalan, tezlikni o'chirib qo'yish mumkin. I mod ayg'izganmi, tepaganmi, pastganmi yoki umuman da boshiga qaytamiz. Xo'p, yana nimalarimiz bor qani? Hop, yo'q bo'ldi. O'chirdik. Mashina to'liq ana klimat kontrol to'liq o'chirildi difuzorlar. Xo'p, eshiklar qulflash. Mana shu yerda qulf xos ko'rasizlar boshqatdan. Mana ko'radinglar. Mana yerda o'zgarish bosilyapti mana shu holatda. Eshigi ochish uchun ikki xil yo'l bor. Birinchisi avtomatik ravishda o'zingiz mana bunaqa ruchkani tortganingizdan keyin o'zi ochib beradi. Agar mabodo shu xohlamasangiz, mabodo umuman xohlagingiz kelmasa, mana yerda knopka bor. Knopkani bossangiz o'zi yetadi. Xo'p, agar u ham sizga chota yoqmay qolsa, mabodoga mana bu yerda. Ha, yo'q, bu boshqa ekan. Adashibman, bu boshqa narsa edi. Bu panoramaga ekan. Tepadagi panorama i shu nimadir bormi? Yo'q, lyuk yo'q ekan. Faqat panorama. Chiroqlarimiz sensorli. Ko'ryapsiz? Sensorli va bizda daje sidinani mana bu qismida ham kolonkalar mavjud. Ya'ni siz qo'shiq eshitib ketayotganingizda prям zo'r suv chiqarib bergani. Bu sizga qandaydir boshqacha taassurot yo'qotadi. Ha, kalitini ko'rsatmadik. Kalitlarimiz ko'rib turganingizdek, avtoparkovkasi bor, parkovkadan o'zi chiqarish, parkovkaga kirgizish, parkovka qilish uchun mo'ljallangan eshiklarni ochib yopish, mana shu 3-chi so'l knopkadan bultdan turib boshqarsiz bo'ladi. Bu mana shunaqa chiroyli tabletka zikrlarga xos, zikrlar ko'p modelda shunaqa. Ochish, yopish, nima bo'ldi? Bagaj no sistema shunaqa joylashgan. Nu chiroyli ishlangan dizayni ham, nu zo'r. Luxury desa ham bo'ladi. Oyna ochib yopishimiz qanday bo'ladi? Endi oynani ochib yopishga mana shu ko'rinishda bo'ladi. Tak, bossangiz ochadi. Bu o'tta keng oyna. I yopsangiz agar mabodo sizga mabodo xalaqit berayotgan bo'lsa, bu tarafdagi oyna, siz u tarafdagi oynani ham boshqarishingiz mumkin mana. Ko'ryapsizlar? U mana kengis eshigimizda. Hoppa. Hali yo'p deb o'tirmaysizlar-da.
Somal kiryapti deb o'tirmaysizlar, shunchaki yopib qo'yishinglar mumkin. Endi asosiy narsalarimiz aytaylik. Hop. Mabodo yo'lda ketayotganingizda mashhur bir narsa, shartnoma qo'l qo'yishingiz kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, ochasizda, hoppa. Shartnomani olib kelasiz, tap, butun shartnomani qo'yib qo'yasiz imzoda. Yoki biror narsa, laptop uchun, notebook uchun yoki pesavkaga o'xshagan narsa, ovqatlanish yoki pastakanlik, mana aytib turibdi bemalol, ovqatlanishga ketishingiz ham mumkin. Bu esa ajoyib tarzda, ravishda mana buni yashirilmadi. İkala CD'de hem mevcut. Mana sizlar tarafta hem mevcut. Kontrollerler, maşa, kontroller iki tarafta hem mevcut. Hop. Ataman kamızı indi qaytar qo'yaylik o'zimizga. Hop, akalar, perxodni ko'ramiz. Albatta. Ha, mana shu knopkada qilamiz. Ya'ni bossak, uji bizga mana perxod hosil qiladi. Bu yerda bor xuddi shunaqa knopka. Men orqaga o'tish uchun joy ajratib beradi. İkala tarafta ham mavjud. Sizlar tarafta ham, men tarafta ham. İkala CD'ni ham perxod bo'lib bera olmaydi. Endi biz bismillahirrohmanirrohim orqaga o'tamiz. Hoppa. Endi orqada ham mana bitta perxod knopkasi bor. Ko'rsatib o'ramizmi? Bitta. Mana shu yerga kelsak, mana bitta perxod knopkasi bor. Perxod knopkasi orqali siz o'tib olganingizdan keyin CD'larni yana o'ziga qaytarib olishingiz mumkin bemalol. Endi arqa tarafta nimalar bor? Arqa tarafta nima bor? Albatta, old eshikni olib qo'yamiz. Arqa tarafda men uchun ham qulay. O'ta o'zi to'lachadan kelganman. Ikkinchidan bo'yim ham ancha o'ziga yarasha uzun va shunga qaramasdan orqa taraf men uchun ancha keng. Balkonliklarda yana kolonkalar bor ikkalamizda ham va undan tashqari bizda voice control'ı boshqarishimiz mumkin, ovozli anaqasida, keyin chiroqlar, shunga o'xshash narsalarda, kondyurlarda boshqarishimiz mumkin. Arqa tarafda shunday narsalar bor. İki tarafta knopka bor. Bu yerda, bu yerda. Albatta buni mayda ko'rsatib bera olamizmi? Tak. Mana bu yerda ikkita knopka, chiroq, dvorniklarga shunaqalarga ishlaydi. Aynan dvornik emas, chiroqqa ishlasa kerak bu. Nimagaligi ishlashini bilmadim. Bossak nimadir o'zgarmayapti shunaqa. Hop, Type C port bor ekan. Orqada zaryadka olib ketishingiz uchun, telefoningizni mana yerga qo'yib qo'yish uchun joy bor. İki tarafta ham xuddi shunday narsalar bor. CD'lar koja, tashir. Plastmassa past qismlarga ishlatilgan, qolgan yog'i koja. Dahshat. Mashina va shu zo'r ishlangan. Arqa tarafga ham koja, anaqa plastmassa ishlatibdi. Arqa tarafga ko'p plastmassa ishlatibdi. Old taraflar hammasi koja. Endi old CD'larga ham o'tamiz. Endi oldi asosiy joyga o'tamiz. Ketdik unda oldi CD'naga. Bo'ldi. Ketdik. Hoppa. Sizlarga yangi mashinani ochamiz. Ekranlarini ko'rsatish uchun tepaga qo'yib turamiz. Albatta keyin yopishtirib ham qo'yamiz buni. Xo'p. Ichki salonlarga o'tirib oldik. Oldi turroq, oldi rulga. Rulimiz isiydi. Shundan boshlaylik birinchi. Rul albatta isiydi. Undan tashqari multimedialari mavjud. Cruise control, adaptivni cruise control. Hamma narsasi mavjud. Rulda funksiya juda ham ko'p. Funksiyalarni ekran orqali tanlab olishingiz ham mumkin. Yoki yachekalarni o'zgartirishingiz ham mumkin. Albatta bu yerda ham ko'rsatiladi. Bu yerda ham ko'rsatiladi. Xo'p, bunisi HD formatga ega bo'lgan monitor hisoblansa, bunisi esa 3K'dan 4K, 3K yoki 4K atrofidagi kattasiga ega. Anaqa, mana risklari ham ancha yaxshi. Mashina uchun bo'ladi. Xo'p, menda funksiyasi albatta bu katta bitta obzor. Uni to'xtalib o'tirishga harakat qilmayman, lekin asosiy narsalarni aytib o'tib ketamiz. Adaptivni cruise control. Nima adaptivni cruise control? Oldingizda mashinaga qarab, mashina o'zini tezligini oshirib, pasaytirish mumkin. Line udrzhenie, ya'ni palasa ushab ketish. Palasada ketayotganingizda, mabodo palasadan chiqib ketayotgan bo'lsangiz, rulingizga mana bunaqa sal didirashga o'xshagan, jabunchalik emas, sal uni didirab qo'lingizga signal berasiz, liniyadan chiqib ketyapsan degan ma'noda. Xo'p, avtoparkovka, ya'ni mana bundan ko'rishimiz mumkin. Kalitada mana avtoparkovkadan chiqarish, parkovka qilish degan narsalar bor. Albatta buni avtoparkovka qilsa bo'ladi mashinani. Avtoparkovkada 50% emas, 100% avtoparkovka gazga ham, rulga ham umuman tegmaysiz, o'zi avtomatik ravishda parkovka qiladi. Xo'p, endi obshivkalarimiz tepasi koja, aqua print, undan tashqari ajoyib anaqa samuferlar, ovoz chiqarishlar. Mana bu yerlarda yonadi kechqurunda, mana teshikchalardan nur chiqib turadi. Bu shahar manzarasiga o'xshagan narsa hosil bo'ladi bu yerda. Koja, undan tashqari oyna ko'targichlar, kontrollar xromovi hisoblanadi, oldilariniki.
И orqalarniki avtomatik ravishda, ya'ni qatta bosib qo'ysangiz, o'zi avtomatik ravishda tushiradi va ko'taradi. Eng zo'r narsasi, slipovoy zona hamma narsasi bor. И mana bu yerda ko'ryapsizlar. Ochiq qo'ygan, и tipa mana bu yopiq bo'lsa, taxminan yurganingizda bitta katta mashinani ham ko'rmay qolishingiz mumkin. A bu yerda esa ochib qo'yilgan. Undan tashqari bizda hoppa Hud bor, ya'ni gologramma bor. Oldida ne ko'rsatsangiz, anaqasi bor, lekin hozir bu yerda o'chirilgan ekan. Nu, lekin bor hud. Ya'ni oldida ketayotganingizda sizga tezligingizni, znaklarni hamma narsani ko'rsatadi. Old hudda ham keng. Ko'rayotgan bo'lsangiz, tipa вообще kutmagan darajada keng. Oynalar ham, lavoylar ham, ammo ko'p narsani ko'rib ketishingiz mumkin. Xo'p, endi pastki qismlarga kelamiz. Bespravodnoy zaryadchik ustroysvo bor. Bir kişilik telefonni joylashtirilgan NFC dastur bor, ya'ni siz bu orqali telefoningizga qanaqaga ulashishingiz mumkin. Ya'ni programmasi bor zikrda o'zini telefoningizga yuklagan bo'lsangiz, kalit yo'q bo'lsa ham telefon orqali mashinani zavod qilish imkoniga ega bo'lasiz. Xo'p, kalitni ham zaryadlash sistemasi mana shu yerda joylashgan. Peredatchamiz, ya'ni skorost tizimimiz mana shunday. Orqaga ursangiz D holatga tushasiz. Mana bu D. Sensor biroz qattiqroq urishingiz kerak ekan. Shundaylik 360 kamera mavjud. Tak to'xtab turinglar. Mana 3D holatiga olib kelsak, mana mashinamizni FPS'ini ko'ryapsizmi? Tayyorli. Mana ko'ryapsizmi? Hozir orqada odam borligi uchun signal beryapti. Orqada odam bor degan ma'noda. Uje вообще 360 kamerasi ham zo'r ishlangan. Balasi udirishini hammasi Zuko sistemasi hammasi bor. Xo'p, parkovka tizimi. Parkovkamiz mana bu yerda joylashgan. Parkovka qilindi. I eng qizig'i, oldi qismda ham ikkita lidar, yon qismlarida ham kamera hamma narsasi mavjud. Ya'ni sizni oldingizdan, yoningizdan kelsa, sizni himoya tizimingizda yoki ogohlantirish sistemalarini beradi. Xo'p, endi nima? Orqa eshiklar ochish, yopish sistemalari, tipa qismlariga ham qo'yilgan. Chap tarafdagi oshnani ochish, yopish eshiklarini shtorkalarga mo'ljallangan va undan tashqari o'ng tarafdagini ham shunday berilgan. Xo'p, endi biz ochamiz. Bu panorama o'zimizniki i shu i to'te. To'k luk bo'lish kerak bu yerda, nima luk yo'q. Luk yo'q ekan. To'xtanglar, luk bo'lish kerak bu yerda. Nimaga luk yo'q? Yo, bu luk bo'lish kerak. Mashinada luk bo'lish kerak, bo'lmasa bo'lmaydi. Nu, lekin topolmadim, serios. Luk qilsang qoldirmagan, eng qizig'i. Faqatdan luk yo'q shekilli. Nu, ko'ramiz. Agar luk topilsa, albatta yozib ketamiz kommentariyaga. Luk tochishni bildik, o'rganing deb. Va mana bu gaziroklarimiz zo'r tarafi mana shunisi yoqadi chiroq menga. Odatda oddiy mashinalarda bo'lmaydi, arzimagan narsa yo'q, lekin odamga qandaydir boshqacha energiya beradi, mashinada qandaydir zavq olsangiz arziydi. Luxury modellarda ko'proq bo'ladi. Hop. Arzimagan narsa, lekin bor. Undan tashqari, hop, yana bitta narsa bo'lardi. Ne qilib turib? Ha, yo'q, bo'lmas ekan buni. Gazirok tortsa bo'lmas ekan. Yetkali uchunmikan? Mana bu joy uncha emas. Ha, bo'ldi. Yetkali uchun. Mashina ichi o'ta keng ekan. Karabl, pasti karablda boshqarasiz. Yaqin sistemalar zaryadlanganmi? Hop, karabl sistemalar sistemalar mana shu yerdan boshqariladi. Ko'rgan bo'lsangiz, Eco Auto Climate Control hamma narsasi mavjud. Abagrev, Abduf va hattoki sizlarda ham meni ham massaj sistemasi mavjud. Voy, tushib ketib qoldi. Mana massaj boshlandi. I sizlarga ham ana massaj sistemasi. Sizlarda ham bor massaj sistemasi. Bu tipa sizga ham yondimi? Yonmadimi? Tek. Hop. Buni ham topib qo'yamiz, suvda olasi. Yo'qmi? Qoyil. Lekin meni ishladi. Uje avtomatik ravishda meniki ishladi. Xo'p, rul, abagrev, abduf hamma narsasi bor. Bo'ldi. Xudo xolasa barcha sistemalar Android tizimida va siz istagan narsangiz yuklashingiz mumkin bunga ham. Aytdik, klimat kontrolni o'chirib qo'yamiz. Yana nimalar bor? Ha, bo'l, aytarli qo'ygan xitoycha ekan. Xo'p, qo'ldan kelgancha bor narsalarni abzor qilishga harakat qildim. Basimizda Type-C portlar bor, zaryadlash uchun bar va power perekulyator. Pastakanliklarimiz o'ziga xos, yopilmaydi-ku, o'ziga xos avarinkalar.
Hamma narsasi bor. Albatta, chiroqlarimizni ko'rsatib o'tishim kerak men sizlarga. Tak, hozir chiroqlarimni yoqib olay. Bo'ldi, yondi. Keyin mana bu narsani esdan chiqaribmiz. Hozir o'zim o'taman. Tak, zo'n narsa, mashina hech esdan chiqibdi. Eshik yopib bo'lar edi. Kelib tursangiz, o'zim ham ko'rsatib boraman. Hoppa, sizlarni olamiz. Hoppa, mana shu bizni monitor displeyimiz va unga siz hattoki PlayStation ham ulashingiz mumkin. Yo'q, ishoning, aniq ulansa bo'ladi. Agar albatta siz 220 volt port topsangiz. Ko'rayotganingiz HDMI USB port joylashgan ushbu yerda bemalol siz HDMI orqali o'zingiz notebookingizmi yoki biror narsangizni ulab qo'yishingiz, hattoki PlayStationni ham ulasa bo'ladi, xudo xolasa. Mana kino ko'rib ketishingiz mumkin. Aniq bu, lekin 4K. 4K displeyda joylashgan. Mana yopib qo'yishingiz. Hoppa. Bu ham bir lazzatda qandaydir bir odamga energiya beradi. To'g'rimi aka? Tak, bu narsalarni aytib ketdim. Yana nimalar? Sizlarga aytmasga aytmadik. Hamma narsasi bor. Bo'ldi ushbu avtomobilimiz. Qo'ldan kelgancha borib zo'rini qildik. Endi sizlarga 2-3 ta farasini ko'rsatib qo'ysak, menimcha bor bilgan narsamni sizlarga ko'rsatib bergan bo'laman ushbu mashina haqida. Yana xarakteristikalarini qayta aytib o'tib ketaman. Ushbu avtomobil 822 km masofa bosib o'tadi. 140 akkumulyator ega, kilovat batareyaga sig'imi ega va umumiy orqa oldi privodlarining jami ot kuchi yig'indisi 544 to'g'ri keladi. Ya'ni 400 kilovat degani o'zi asli elektr dvigatelda hisoblasak. Xo'p, batareykasini video davomida qo'yib qo'yganmiz. Xudo xolasa montajda qo'yib qo'yamiz. Test anaqalari bor. Batareykasining testi bor. O'tga qo'yib ko'rishdi, muzlatib ko'rishdi, loyda ancha sudrashdi. Keyin xullas, urdi, sindirdi, bukdi, lekin batareyka hali ham ishladi. Hech qanday batareyasiz. Uni ham albatta qo'yib qo'yamiz, gapim yolg'on bo'lmasligi uchun. Endi esa faralarni bitta ko'rsatamiz. Ketdik. Xo'p, oldi qismlarida kapotni ham ochib oldik. Kapot pastki qismida 2 metr ichki tortish bilan bo'ladi. Rulni odatdagi joyida bo'ladi asosan. Faralarimiz, aytganimdek, avarinkasi mana bu yerda, pastda haqiqiy chiroqlari, ular dalni bilinjni i keyin mana bu yerlaringiz uchi bo'ldimi bu? Uchi bo'ldi. Xo'p, just a moment. Xullas, anaqa eshigimiz ochiq turishi kerak ekan, qandaydir tushunmagan narsamiz bo'ldi-yu, nima mayli. Mana shu yerlari chiroqlar yonadi. Mana ko'rib turganingizdek, faran o'z yonishi, dalni bilijniylarda hammasi to'liq yonib beradi. Avarinkalar mana shu ko'rinishda joylashgan, favoritniklar ham xuddi shunday bo'ladi. Lidarlar mana yerda sensor joylashgan, ko'rib turibsiz, lidar joylashgan. Ya'ni nima bu? Oldingizda mashinani ko'rsatib berib ketadi. Endi kapotdagida nima bor? Kapotdagida hech narsa. Abshirkan bilan yopilgan. Xo'p. Siz anaqa qo'yishingiz uchun, dvornik uchun suv joylashtirilgan va mabodo ezilib ketadigan narsalaringiz bo'lsa, anaqa kichkina bagajcha. Tortmi yoki sovg'ami, keyin qandaydir kalit qo'yaylik-chi, bu nima ekan? Hoppa, bismillahirrohmanirrohim. To'g'rilab qo'yamiz. Asosiy narsa bu ham. Qaranglar akalar. Buksirovka kuluch, boya aytgan narsalarim va undan tashqari kley va kompressor joylashgan, ya'ni baloningiz mabodo teshilib qoladigan bo'lsa, kleyni kompressorga, kompressorni kleyga ulab, balonga ulaysiz. Kompressor havo itarganda kleyni qo'shib sepadi va baloningiz teshilgan joyini albatta avtomatik ravishda yamaladi. U Xitoyda o'zi ishlab chiqarilgan Zikir kompaniyasini. Xullas, boyagi sizlar o'zimizning mashinadagi dankrat, kluch va balonni o'rnini bosadigan quti. Ushbu quti va sizni baloningiz teshilganda ayniqsa yordam beradi. Xo'p, bu yerga aytganimizdek, 4 yoki kichkina birorta sumkani qo'yib qo'yishingiz mumkin. E'zoz deydigan albatta. Xo'p, ushbu avtomobilimiz narxi 100 ming AQSh dollariga Everbright salonida turibdi. Bemalol kelib savdo qilishingiz mumkin. Albatta luxury katokda turibdi bu mashinamiz. Kommentariyada o'z fikringizni aytib keting. 100 ming AQSh dollariga ushbu avtomobil arziydimi? Va keyingi obzorlarda nimani xohlasangiz, shuni ham aytib o'tib keting. Qaysi mashinani obzorini ko'rmoqchi bo'lsangiz, yozsangiz, albatta biz qo'ldan kelgancha obzor qilib beramiz. Va iltimos,
komentariyada odob saqlaylik, o'zaro feedbacklarga qarshi emasmiz. Mabodo so'kinish yoki biror narsa bo'ladigan bo'lsa, iltimos ularga e'tibor qarataylik, chiroyli hurmat qilaylik. Like bosing, podpiska tashing, podpiska tashab qo'ying obязательно. Bizga bu ancha yordam bo'ladi va biz motivatsiya olamiz va bundan keyin sizlarga chiroyli, zo'rroq bir kontentlar qilishga, obzorlar qilishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Abdurahmon bo'ldi. Everbrightda Zikr 009 ning obzorida. Görüşkünce, ya toxtayla görüşkünce emas. Hayır. Salomat bo'ling.